السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Badri sahabalar zikreda men zikr qiladigan ilk sahobaning nomi Yazid ibn Ruqayshdir. Hazrat Yazid Qurayshning Banu Asad ibn Xuzayma oilasidan bo'lgan. Bu oila Banu Abdu Shams bilan ittifoqdosh bo'lgan. Ba'zilar Hazrat Yazid nomini Arbad deb ham qayd etgan. Ammo bu to'g'ri emas. Hazrat Yazid otasining nomi Ruqaysh ibn Riyob, kunniyati Abu Xolid bo'lgan. Hazrat Yazid Badr, Uhud, Xandaq va qolgan barcha g'azotlarda Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Yazid Badr g'azotida Tay qabilasidan bo'lgan bir kishi Amr ibn Sufyonni qatl etgan edi. Hazrat Yazidning bir birodarining nomi Hazrat Said ibn Ruqaysh edi. U o'z oila a'zolari bilan Makkadan Madinaga hijrat qilgan eng birinchi hijrat qilguvchilardan sanaladi. Hazrat Yazidning bir birodarining nomi Hazrat Abdurrahman ibn Ruqaysh edi. U Uhud g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Yazid bir singlisining nomi Hazrat Amina binti Ruqaysh bo'lgan. U dastlabki davrda Makkada islomni qabul qilgan. U ham o'z oilasi bilan Madinaga hijrat qilgan. Hazrat Yazid 12-hijriy yili Yamama jangida shahid bo'lgan. Bu jangning biroz tafsilotlari quyidagicha. Bu haqda men oldin ham qisqacha aytib o'tganman. Yamama jangi Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu xalifaligi davrida 11-hijriy yili yuz bergan. Ba'zi tarixchilarga ko'ra 12-hijriy yili bo'lgan. Bu jang Musaylima Kazzobga qarshi Yamama nomli joyda uyushtirilgan. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Ikrima ibn Abu Jahl qo'mondonligida Musaylimaga qarshi bir lashkarni jo'natganlar. Uning orqasidan unga ko'maklashish uchun Hazrat Sharjil ibn Hasana qo'mondonligida yana bir lashkarni yo'lga otlantirdilar. Hazrat Ikrima Hazrat Sharjil kelishidan oldin Musaylima bilan jang qila boshladi. Toki uning boshiga muvaffaqiyat toji qo'nsin. Ammo Musaylimaga qarshi mag'lub bo'ldi. Bu voqeadan Hazrat Sharjilga xabar yetganida u yo'lda to'xtab qoldi. Hazrat Ikrima o'zining butun ahvolini
Hazrat Abu Bakr raziyallahu ta'ala anhu ga yazıp jo'natdi. Hazrat Abu Bakr raziyallahu ta'ala anhu unga: siz bunday vaziyatda men bilan uchrashmang. Na men sizni shunday ahvolda ko'ray, na Madinaga qaytib keling. Bundan odamlarda qo'rqoqlik paydo bo'ladi. Balki o'z lashkaringizni olib ummonliklar hamda Muharradagi isyonchilar bilan jang qiling. Shundan so'ng Yaman hamda Hazar Moddagi isyonchilarga qarshi jang qiling. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Sharjilga: siz Hazrat Xolid ibn Validning yetib borgunga qadar o joyingizda kutib turing deb yozib yubordilar. Hazrat Abu Bakr Hazrat Xolidni Musaylima Qazzob bilan jang qilish uchun yuborgan edilar. Hazrat Abu Bakr muhojirlar va ansorilarning bir katta jamoasini Hazrat Xolid bilan birga jo'natganlar. Ansorilar guruhining boshlig'i Hazrat Sobit ibn Qays edi. Muhojirlarning boshlig'i esa Hazrat Abu Huzayfa va Zayd ibn Xattob edi. Hazrat Sharjil Hazrat Xolid yetib borishidan oldin jang boshlab yubordi. U ham mag'lub bo'ldi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Xolid uchun Hazrat Salid boshchiligida yana yordam kuchini jo'natdilar, toki ular orqasidan hech kim ularga hujum qila olmasin. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu shunday dedilar: men Badri sahobalardan foydalanmoqchi emasman. Men ularni o'zlarining solih amallari bilan Alloh taolo bilan uchrashadigan vaziyatda qoldirishni yoqtiraman. Alloh taolo ularning barakasidan musibat qiyinchiliklarini yaxshiroq tusda bartaraf etadi. Shuning uchun ularni jangga yubormasdilar. Ammo ba'zida majburlik holatida ular boshqa janglarda ham qatnashganlar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu o'y fikri buning aksi edi. Hazrat Umar Badri sahobalardan lashkar va turli joylarda foydalanardilar. Nima bo'lganda ham bu jangda musulmon lashkarining soni 13 ming edi. Musaylima lashkarining soni 40 ming bo'lgan deb aytiladi. Naharur Riba ibn Anfa nomli kishi Musaylima Qazzob bilan birga edi. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib Qur'oni Karim va din masalalarini o'rgangan. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam uni yomonliklar tomon o'qituvchi etib tayinlab jo'natdilar, toki Musaylima Qazzobning payg'ambarlik iddaosini rad etsin. Bu kishi u yerga borib islom dinidan qaytdi. Yana yolg'on gapirib, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Musaylima men bilan birga payg'ambarlikka sherik qilindi deb aytayotganlarini eshitganman deya guvohlik berdi. Murtad bo'lgan kishilar bugun ham oldin ham shunday noto'g'ri gaplarni payg'ambarlarga mansub qilishadi. Qisqasi, Musaylima qabilasi Banu Hunayfaga Musaylimaning payg'ambarlik iddaosiga ko'ra bu kishining murtad bo'lganligi ko'proq ta'sir o'tkazdi. Zero bu kishi ularni tarbiyalash uchun jo'natilgan edi va ba'zi kishilar bunga quloq ham solar edilar. Uning aytganini barchasi tan olib Musaylimaga itoat qildilar. So'ngra u kishi shunday dedi: sizlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xat yozinglar. Agar u sizning gapingizga quloq solmasa, unda biz sizlarga yordam beramiz. Ular tomonidan qo'zg'olonning bu e'loni dar haqiqat jangning asosiy sababchisi edi. Musaylima Hazrat Xolid ibn Valid yaqinlashganini bilib, Aqrabo nomli joyiga qo'nib, odamlarni o'ziga yordam berishga chaqirdi. Odamlarning yirik soni u tomon kela boshladi. Ushbu asnoda Majo ibn Marara bir guruh bilan tashqariga chiqqanda musulmonlar uni va uning sheriklarini ushlab olishdi.
Hazrat Xolid uning sheriklarini qatl etib, Majoni esa tirik ushlab oldilar. Bu kishilar jang uchun chiqqan edilar. Ularning boshlig'i Banu Hunafa qabilasida hurmat ehtiromga sazovor edi. Shuning uchun ularning boshlig'ini o'ldirmay asir qilib oldi. Musulmonning o'g'li Sharjil Banu Hunafani qo'zg'atib, bugun botirlik ko'rsatish kunidir dedi. Banu Hunafaning boshlig'i ushlanganda Musulmon o'g'li uning qabilasini qo'zg'atib, agar bugun sizlar mag'lub bo'lsangiz, ayollaringiz cho'ri qilib olinib, ulardan nikohsiz foydalaniladi. Shuning uchun bugun nomusingiz uchun mardlikni ko'rsatib, o'z ayollaringizni muhofaza qilinglar dedi. Jang boshlandi. Muhojirlar bayrog'i Hazrat Sobit ibn Qaysda edi. O'ta shiddatli jang bo'ldi. Musulmonlar bu kabi jangga hech duch kelmagan edilar. Musulmonlar bu jangda ortga tisrildilar. Banu Hunafa qabilasidagi kishilar Majoni ozod qilish uchun Hazrat Xolid ibn Validning chodiri tomon bordilar. O'sha payt Hazrat Xolidning zavjasi chodirda edi. Ular Hazrat Xolidning zavjasini qatl etmoqchi bo'lishganda, Majo Hazrat Xolid zavjasini men unga panoh berganman deya qatl etishdan to'xtatib qo'ydi. Majo ularga erkaklarga hujum qilishni buyurdi. Shunda ular chodirni qirqib ketib qolishdi. Yana qattiq jang bo'ldi. Banu Hunafa qabilalarining barchasi qattiq hujum qila boshlashdi. O'sha kuni gohida musulmonlar ustun kelardilar, gohida esa kofirlar. Bu jangda Hazrat Salim, Hazrat Abu Huzayfa, Hazrat Zayd ibn Xattobdek buyuk sahobalar shahid etildi. Hazrat Xolid ibn Valid musulmonlarning bu vaziyatini ko'rib, har bir qabilaga alohida bo'lishni buyurdilar, toki talafotlar taxminlab olinsin hamda musulmonlarga qayerdan hujum qilinayotgani ma'lum bo'lsin. Shunday qilib, jangda saflarni alohida tuzdilar. Musulmonlar bir-biriga bugun qochishda nadomat chiqmoqdamiz, ya'ni ahvolimiz o'ta chatoq deyishardi. Musulmonlarga u kundan ortiq musibatliroq kun yo'q edi. Musulmon hali hanuz o'z o'rnida turib olgan edi va kofirlar tomonidan jang markaziga aylangan edi. Hazrat Xolid ibn Valid bu kishi qatl etilmaguncha jang to'xtamaydi deya o'yladi. Hazrat Xolid ibn Valid olg'a borib, yakkama-yakka kurashishni talab etdi. Yana o'sha paytdagi jang shiori bo'lgan so'zlar "Ya Muhammad" deya nara tortdi. Kimda kim maydonda uning ro'parasiga kelgan bo'lsa, u qatl etildi. Shunda musulmonlar qo'zg'aldilar. Hazrat Xolid Musulmonni chaqirdi, ammo u yuzma-yuz kelmay qochib ketdi. O'z sheriklari bilan o'zining bog'iga kirib, darvozasini yopib oldi. Musulmonlar bog'ni qurshab olishdi. Hazrat Baro ibn Malik shunday dedi: "Ey musulmonlar, sizlar meni devorga chiqarib, ichkariga kirgizib qo'yinglar." U juda ham jasur kishi edi. Musulmonlar biz bunday qila olmaymiz deyishdi. Hazrat Baro unamadi. "Meni bog'ga tushirib qo'yinglar" dedi. Chunonchi musulmonlar uni bog' devoriga chiqarib qo'yishdi. U devordan sakrab bog'ga kirib ketdi. Ichkariga kirib darvozani ochib berdi. Musulmonlar bog'ga kirib olishdi. U yerda yana qattiq jang bo'ldi. Vahshiy Musulmonni qatl etdi. Vahshiy payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning amakisi Hazrat Hamzani shahid etgan kishidir. Yana boshqa bir rivoyatga ko'ra, Vahshiy va bir ansoriy kishi birgalikda Musulmonni qatl etganlar. Vahshiy o'z nayzasini Musulmonga otgan, ansoriy esa o'z qilichi bilan unga hujum qilgan. Ikkalasi bir vaqtning o'zida
hujum qilganlar. Shuning uchun keyinchalik Vahshiy bezdan kimimizning hujumi sabab Musaylima o'ldirilganini faqat Alloh taolagina yaxshiroq biladi deb aytar edi. Hazrat Abdullah ibn Umar rivoyat qilib shunday deydi: bir kishi qattiq qichqirib Musaylimani bir habashiy qul qatl etdi deya e'lon bildirdi. Shuning uchun ko'proq ehtimol borki, Musaylimani Vahshiy qatl etgan. Hazrat Xolid Majo orqali Musaylimaning jasadini izlatdi. Majo Hazrat Xolidga shunday dedi: musulmonlar muqobilasida kurashgan kishilar shoshqaloq va tajribasiz kishilar edi. Barcha qal'alar mohir askarlar bilan to'lgan. Ular tomonidan men bilan sulh tuzib oling. Agar endi jang qilsangiz, musulmonlar ko'p zarar ko'rishadi. Majo katta makr hiyla ishlatdi. Hazrat Xolid Majo bilan sizlar qo'yib yuborilasiz, asirlikka olinmaysizlar. Ammo barcha narsalaringiz esa musulmonlar tasarrufiga o'tadi degan shart asosida sulh tuzdi. Majo juda zirik kishi edi. U men qal'aliklar oldiga borib, ular bilan maslahatlashib qaytib kelaman dedi. Musaylima aslida qatl etilib bo'lgan edi. Ko'chlari ham sinib bo'lgan edi. Ammo Majoning zirikligi kofirlarga foyda berdi. Majo qal'aga qaytib kelganda qarasa u yerda ayollar, yosh bolalar, keksalar va nochor kishilardan boshqa hech kim yo'q edi. Majo yana hiyla-nayrang ishlatib ayollarga zirhalarni kiydirib, ularga men qaytib kelgunimga qadar sizlar qal'a devori ustiga turib jang shiorini bilan ovozda takrorlab turinglar dedi. Majo Hazrat Xolid oldiga kelib shunday dedi: men siz bilan qaysi shartlar asosida sulh tuzgan bo'lsam, qal'aliklar bunga ma'qul bo'lmayaptilar. Ya'ni jonlar ozodlikka chiqariladi va qolgan mol-mulk musulmonlarniki bo'ladi. Ulardan ba'zilari o'z qarshiliklarini izhor etish uchun qal'a devoriga chiqib olganlar. Men ular uchun javob bera olmayman. Ular menga bo'ysunmayaptilar. Hazrat Xolid ibn Valid qal'alarga qarasa, ular askarlar bilan to'lgan. Majoning makr hilasi tufayli ayollar jang kiyimini kiyib turgan edi. Bu shiddatli jangda musulmonlar ham qattiq zarar ko'rganlar. Jang ham cho'zilib ketgan edi. Musulmonlar fath qilib qaytib ketmoqchi edilar. Chunonchi Hazrat Xolid Majo bilan quyidagicha shartga sulh tuzdi. Barcha oltin, kumush, jonivorlar, qul va cho'ralarning yarmi Xolid tasarrufiga beriladi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra 4dan 1 qismi berilishi shartiga sulh tuzilgan edi. Bu jangda musulmonlar tomonidan Madinadagi muhojir va ansorilardan 360 nafar va Madinadan tashqarida bo'lgan 300 nafar muhojir shahid bo'ldi. Va Madinadan tashqarida bo'lgan 300 nafar muhojir shahid bo'ldi. Banu Hunayfadan Aqrabo nomli joyda 7000 nafar kishi, Bog'da 7000 nafar va qochib ketgan kofirlardan ham 7000 kishi qatl etildi. Bu lashkar Madinaga qaytib kelgach, Hazrat Umar o'z o'g'li Hazrat Abdullahga shunday dedilar: sen Hazrat Zayddan oldin nega shahid bo'lmading? Zayd shahid bo'ldi, sen esa hali ham tiriksan. Nega o'z yuzingni mendan yashirib olmading? Shunda Hazrat Abdullah dedi: Hazrat Zayd Alloh taoladan shahidlik so'ragan edi. Alloh taola unga uni ato etdi. Men ham bunga harakat qildim, ammo menga ato etilmadi. Nima bo'lganda ham o'sha yili Yamoma jangida sahobalarning katta soni shahid bo'lgandan so'ng Hazrat Abu Bakr Qur'on zoya bo'lib ketmasin deya uni jamlashga buyurdilar. Bu Yamoma jangining tafsiloti edi. Men zikr etadigan navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Abdullah ibn Mahramadir. Uning kunniyati Abu Muhammad edi.
u Banu Amir ibn Loy qabilasidan bo'lgan. U Abdullah Akbar deb ham atalib, dastlab iymon keltirgan sahobalardan sanaladi. Otasining nomi Mahrama ibn Abdul Uzza, onasining nomi esa Buhnana bint Safwan edi. Hazrat Abdullah ibn Mahramaning farzandlarida Masahik nomli o'g'lining zikri uchraydi. U uning zavjasi Zaynab bint Suraqadan tug'ilgan. Hazrat Abdullah ibn Mahrama islomning dastlabki davrida iymon keltirguvchilardan edi. Hazrat Abdullah ibn Mahrama 2 marta hijrat qilish saodatiga ega bo'lgan. Biri Habshiston tomon, ikkinchisi esa Madina tomon. Ibn Ishaq Hazrat Abdullah ibn Mahramani Hazrat Ja'far bilan birga Habshiston tomon hijrat qilgan sahobalar safiga qo'shgan. Yunus ibn Bukayr Salma va Buqay ham Ibn Ishaq Hazrat Abdullah ibn Mahramaning Habshiston tomon qilgan hijrat zikrini qayd etganlar. Hazrat Abdullah ibn Mahrama Madinaga hijrat qilib borganida Hazrat Kulsum ibn Hadam uyida istiqomat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Mahramani Hazrat Farwa ibn Amr Ansari bilan biroda tutintirdilar. Hazrat Abdullah ibn Mahrama Badar hamda qolgan barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Abdullah ibn Mahrama Badar g'azotida ishtirok etganida 30 yoshda edi. Hazrat Abu Bakr xalifaligi davrida Hazrat Abdullah Yamama jangida shahid bo'lgan payt 41 yoshda edi. Hazrat Abdullah ibn Mahramaning shahid bo'lish ishtiyoqi haddan ziyod edi. Chunonchi u kishi Alloh taoladan: "Ey Alloh, mening tanamning har bir bo'g'iniga jarohat yetmaguniga qadar meni vafot ettirmagin" deya duo qilar edi. Chunonchi Yamama jangi kuni uning tanasi bo'g'inlariga jarohatlar yetgani bois shahid bo'ldi. Hazrat Abdullah ibn Mahrama ko'p ibodat qilar edi. Noqironlik paytida ham ko'p ibodat qilar edi. Hazrat Ibn Umar rivoyat qilib shunday deydi: Yamama jangi yuz bergan yili Hazrat Abdullah ibn Mahrama hamda Hazrat Abdullah ibn Huzayfa ozod etgan qul Hazrat Solim birga edik. Biz uchalamiz echkilarni navbatma-navbat o'tladar edik. Ya'ni lashkarning mol davlatini qo'riqlar edik. Chunonchi jang boshlangan kuni echkilarni o'tlatish navbati menga keldi. Men echkilarni o'tlatib kelgach, Hazrat Abdullah ibn Mahramaning jang mobaynida jarohatlangan holatida yotganini ko'rdim. Men uning yonida to'xtab qoldim. U dedi: "Ey Abdullah ibn Umar, ro'zador iftorlik qilib oldimi?" Men ha dedim. U dedi: "Bu qalqonga biroz suv quyib bering, toki men ham ro'zani ochib olay." Jang holatida ham ro'za tutgan edi. Hazrat Abdullah ibn Umar deydi: "Men suv olib kelgani ketdim. Qaytib kelganimda qarasam, u vafot etib bo'lgan edi." Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Amr ibn Mabaddir. Bu sahobaning nomi Umayr ibn Mabad sifatida ham uchraydi. Otasining nomi Mabad ibn Azhar edi. Hazrat Mabad ibn Azhar Ansarilarning Aws qabilasidagi Banu Zubaya oilasidan edi. Hazrat Amr ibn Mabad Badar va Uhud bilan birgalikda barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Amr Hunayn g'azoti kuni sobit qadamlik bilan kurashgan 100 ta sahobadan biri bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga turib olgan. Bu sahobalarga rizq berish mas'uliyatini Alloh taolo o'z zimmasiga olgan edi. Bir rivoyat bo'yicha Hazrat Abdullah ibn Amr deydi: Hunayn g'azoti kuni ahvolimiz shu ediki, musulmonlarning ikkala guruhi orqa o'girib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida 100 ta kishi ham qolmagan edi. Hunayn g'azoti kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga sobit qadamlik ko'rsatgan sahobalarning soni to'g'risida turli o'y fikrlar mavjud. Ba'zilarga ko'ra
bu sahobalarning soni 80 nafar bo'lgan. Ba'zilarga ko'ra 100, ba'zilarga ko'ra esa bundan ham ozroq bo'lgan. Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Nu'man ibn Malikdir. Hazrat Nu'man ibn Malik Nu'man ibn Qoqil deb ham ataladi. Imom Buxoriy uning nomini Ibn Qoqil deb qayd etgan. Buxoriyga sharh yozgan Alloma Badruddin Ayni o'z sharhida shunday qayd etadi: Ibn Qoqilning to'liq ism sharifi Nu'man ibn Malik ibn Salaba ibn Asram edi. Salaba yoki Asramning laqabi Qoqil edi. Hazrat Nu'man o'z buvasiga mansub bo'lgani bois Nu'man Qoqil deb atalar edi. Hazrat Nu'man oq soqlab yurar edi. Hazrat Nu'man ibn Malik otasining nomi Malik ibn Salaba, onasining nomi esa Umra bint Ziyod edi. U Hazrat Mayzar ibn Ziyodning singlisi bo'lgan. Hazrat Nu'man Ansorilarning Xazraj qabilasidagi Banu G'anam oilasidan edi. Bu qabila Qoqil nomi bilan mashhur bo'lgan. Ibn Hishomga ko'ra Hazrat Nu'man ibn Malik Nu'man ibn Qoqil nomi bilan mashhur edi. Ibn Hishom uning qabilasining nomini Banu Qoqil deb yozgan. Bu sahoba nima uchun Qoqil deb aytiladi? Buni o'tgan xutbada aytib o'tgan edim. Madinada biror kishi bironta sardordan panoh so'raganida unga bu toqqa qolagancha chiq deb aytilar edi. Ya'ni endi sen omonlikdasan, istaganingcha farovonlik holatini his et, hech qiynalma, hech narsadan qo'rqma. Panoh berguvchilar Qoqil deb atalar edilar. Tarixchi Ibn Hishom deydi, shunday sardorlar birovga panoh berganlarida unga bir o'q berib, bu o'qni olib qolagan joyingga olib ketaver derdilar. Hazrat Nu'manning buvasi Salma ibn Dodni Qoqil deb atashar edi. U panoh berguvchilardan bo'lgan. Shuningdek, Xazraj qabilasi sardori G'anam ibn Avfni ham Qoqil deb atashar edi. Hazrat Sa'd ibn Ubada ham Qoqil laqabi bilan mashhur edi. Banu Salim, Banu G'anam va Banu Avf ibn Xazraj ham Qoqil deb atalar edi. Banu Avf qabilasining sardori Hazrat Ubada ibn Samit edi. Hazrat Nu'man ibn Malik Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etib, Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Uni Safvan ibn Umayya shahid etgan edi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Nu'man ibn Malikni Abon ibn Said shahid etgan edi. Hazrat Nu'man ibn Malik, Hazrat Mayzar ibn Ziyod va Hazrat Ubada ibn Has uchalasi Uhud g'azoti kuni bir qabrning o'zida dafn etilgan edi. Hazrat Nu'man ibn Malik Uhud g'azoti uchun chiqayotib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abdullah ibn Ubay ibn Sulul bilan maslahatlashayotganlarida "Ya Rasululloh, Xudo haqqi, men albatta jannatga kiraman" dedi. U zot sallallohu alayhi va sallam u qanday bo'ladi deb so'radilar. Hazrat Nu'man dedi: "Zero men guvohlik beramanki, Allohdan bo'lak hech ma'bud yo'q. Siz Alloh taolaning payg'ambarisiz va men jannatdan hech qochmayman." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Siz rost gapirdingiz" dedilar. Chunonchi bu sahoba o'sha kuni shahid bo'ldi. Xolid ibn Abu Malik Jadi rivoyat qilib shunday deydi: "Men o'z otimning kitobidan quyidagi rivoyatni topdim. Hazrat Nu'man ibn Qoqil Ansori shunday duo qilgan edi: Ey mening Parvardigorim, senga qasamki, quyosh botishidan oldinroq men o'z oqsoqligim bilan birga jannatning maysalari ustidan yurayotgan bo'laman." Chunonchi bu sahoba o'sha kuni shahid bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Alloh taolo uning duosini qabul qilib oldi. Zero men uni jannatda yurayotganini ko'rdim. Unda hech qanday oq soch yo'q edi." Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga tushda bu voqeani ko'rsatgan edi.
Hazrat Abu Hurayra rivayet qilib shunday deydi: Men Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurlarida hozir bo'ldim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha payt Xaybarda edilar. Sahobalar Xaybarni fath qilib bo'lgan edilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ya Rasululloh, menga ham ulush ajrating" dedim. Said ibn Osning bir o'g'li: "Ya Rasululloh, unga ulush bermang" dedi. Hazrat Abu Hurayra dedi: "Bu kishi Nu'man ibn Qoqilning qotilidir." Said ibn Osning o'g'li dedi: "Ajablanarlisi shuki, bu kishi bizning ustimizdan hukmronlik qilmoqda. Bu kishi hozirgina Tihama hududidagi Zon tog'ida echkilarni boqib, bizning oldimizga kelib, bu kishi bir musulmon kishini qatl etgan deb menga tuhmat qilmoqda. Bu tog' Hazrat Abu Hurayra qabilasi Dosning tog'laridan biridir." Said ibn Osning o'g'li yana dedi: "Alloh taolo uni mening qo'limdan e'zozladi, xor qilmadi." U kishi o'ta ziriklik bilan javob qaytardi. Hazrat Sufyan deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga ulush ajratganlarmi yoki yo'qmi men bilmayman. Hazrat Jobirdan rivoyat qilinadi: Hazrat Nu'man ibn Qoqil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib: "Ya Rasululloh, agar men farz namozlarini ado etsam, Ramazon ro'zalarini tutsam, harom narsalarni harom deb bilsam, halol narsalarni halol deb bilsam, bulardan hech narsani ko'paytirmasam, shunda men jannatga kiramanmi?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha dedilar. Shunda Hazrat Nu'man dedi: "Men bulardan hech narsani orttirmayman." Hazrat Jobirdan yana rivoyat qilinadi: Hazrat Nu'man ibn Qoqil masjidga kirganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juma kuni xutba o'qiyotgan edilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam unga: "Ey Nu'man, 2 rakat namoz o'qing" dedilar. Bu yerda juma namozidan oldin sunnat namozi o'qilishi masalasi ham hal bo'ldi. U masjidga kelganida Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam xutba o'qiyotgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam unga 2 rakat namoz o'qing dedilar. Ya'ni xutba boshlangandan so'ng masjidga yangi kirgan kishi 2 rakat namoz o'qib olsin. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Imom xutba o'qiyotganida birov masjidga kirsa, u 2 rakat sunnat namoz o'qsin. Ammo 2 rakat qisqa bo'lsin. Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Xubayb ibn Adi Ansoridir. Hazrat Xubayb ibn Adi Ansorilar qabilasi Avsdagi Banu Jahjaba ibn Auf oilasidan edi. Hazrat Umayr ibn Abu Waqqas Makkadan Madinaga hijrat qilganida Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam u va Hazrat Xubayb ibn Adi o'rtasida birodarchilikni o'rnatganlar. Hazrat Xubayb ibn Adi Badr g'azotida ishtirok etib, bu jangda Haris ibn Omirni qatl etgan edi. Badr g'azotida mujohidlar narsalariga nazoratchilik Hazrat Xubaybga topshirilgan edi. Hazrat Xubayb ibn Adi 4-hijriy yili Raji voqeasida ishtirok etgan. Hazrat Xubayb ibn Adi va Hazrat Zayd ibn Dasanani mushriklar asir qilib Makkaga olib ketdilar. Makkaga yetib borgach, bu ikkala sahobani sotib yubordilar. Haris ibn Omirning o'g'illari Hazrat Xubaybni sotib oldilar, toki ular o'z otasi Harisning o'chini olishsin. Uni Badr kuni Hazrat Xubayb qatl etgan edi. Ibn Ishoqqa ko'ra Hujayr ibn Abu Ihob Tamimi Hazrat Xubaybni sotib olgan edi. U Harisning farzandlari bilan ittifoqdosh edi. Undan Harisning o'g'li Uqba o'z otasining o'chini olish uchun Hazrat Xubaybni sotib olgan edi. Uqba ibn Haris Hazrat Xubaybni Banu Najjardan sotib olgan deb ham naql etiladi. Yana bir boshqa naqlga ko'ra Abu Ihob Ikrima ibn Abu Jahl, Ahnas ibn Shurayq, Ubayda ibn Hakim,
va Umayya ibn Abu Utba Hazramiylarning o'g'illari hamda Safvon ibn Umayya birgalashib Hazrat Xubaybni sotib olgan edilar. Ular barchasining ota-bobolari Badr g'azotida qatl etilgan edi. Ularning barchasi Hazrat Xubaybni sotib olib Uqba ibn Harisga berib qo'yishdi. U Hazrat Xubaybni o'z uyida asir qilib olgan edi. Buxoriy daraji voqeasi to'g'risida quyidagicha tafsilotlar qayd etilgan. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 10 kishidan iborat jamoani vaziyatdan xabar topish uchun jo'natganlar. Asim ibn Umar ibn Xattobning buvasi Asim ibn Sobit Ansariyni bu jamoaga amir etib tayinladilar. Bu kishilar Asfon hamda Makka o'rtasidagi Bahdo nomli joyga yetib borganlarida kimdir ular haqida Huzayl qabilasi bilan aloqador Banu Lihyonga xabar yetkazdi. Bu xabarni eshitgach, Banu Lihyonning 200 kishisi chiqdi. Ularning barchasi mohir kamonboz edilar. Bu kishilar ularning qadim izlaridan, ular orqasidan bordilar. Hattoki ular bu 10 kishi to'xtab, xurmalar yegan joygacha yetib borishdi. Bu jamoa safar uchun yegulik olib olgan edi. Ular u yerda xurmalarni yeb, danagini u yerga tashlab yuborgan edilar. Kofirlar danaklarni ko'rib, bu Madina xurmalaridir deyishdi. So'ngra ular qadim izlaridan borishdi. Asim va uning sheriklari ularning kelayotganlarini ko'rib, bir tepalikka chiqib olishdi. U kishilar ularni qurshab olib, sizlar pastga tushib, o'zlaringizni bizga topshirib qo'yinglar. Biz sizlardan hech kimingizni qatl etmaslikka va'da beramiz, dedilar. Jamoaning amiri Hazrat Asim ibn Sobit dedi: Kofirlar bergan omonlik bo'yicha men tepalikdan hech tushmayman va o'zimni topshirmayman. So'ngra u Alloh taolaga: "Ey Alloh, o'z payg'ambaringga biz haqimizda xabar qilib qo'ygin", deya duo qildi. Ular bu jamoaga o'q uzib, Asim bilan birga 7 kishini o'ldirib qo'yishdi. Shundan so'ng 3 kishi ularning va'dasiga ishonib pastga tushib olishdi. Ulardan biri Hazrat Xubayb Ansari ibn Dasana va yana 3-chi bir kishi bor edi. Bular pastga tushganlarida kofirlar ularni ushlab, o'z kamon iplari bilan qo'llarini qattiq bog'lab qo'ydilar. Ular bilan birga bo'lgan 3-chi kishi shunday dedi: "Bu birinchi aldovingizdir. Xudo haqqi, men sizlar bilan birga bormayman. Shahid bo'lgan kishilarda menga rohat beradigan namuna bor. Istasangiz meni shu yerda shahid etib qo'yinglar." Ular bu sahobani o'zlari bilan birga olib borish uchun sudrashdi, ammo u unamadi. Nihoyat ular uni o'ldirib qo'yishdi. Ular Xubayb hamda ibn Dasanani ushlab Makkaga olib borib sotib yubordilar. Bu voqea Badr jangidan so'ng yuz bergan. Hazrat Xubaybni Banu Haris ibn Amr ibn Nawfal ibn Abd Munaf sotib oldi. Hazrat Xubayb Haris ibn Amirni Badr kuni qatl etgan edi. Xubayb ularga asir bo'lib qoldi. Ibn Shahob deydi: Ubaydullah ibn Ayoz menga shunday dedi. Harisning qizi menga shunday degan. Ular Hazrat Xubaybni qatl etishga qaror qilib olishdi. Bir kuni Xubayb asirlik mobaynida ulardan ustrani so'radi. Chunonchi u ustrani berib qo'ydi. Harisning qizi deydi: O'sha payt mening g'ofilligim bois mening bir bolam Xubayb oldiga borgach, u uni ag'ushiga oldi. Xubayb uni o'z soni ustiga o'tirg'izib oldi. Ustara uning qo'lida edi. Men bu manzarani ko'rib, qattiq sarosimaga tushdim. Xubayb mening qo'rquvimni yuzimdan anglab olib, "Sen mening uni o'ldirib qo'yishdan qo'rqayapsanmi? Men bunday qiladigan kishi emasman", dedi. Harisning qizi deydi: "Xudo haqqi, men Xubaybdan yaxshiroq asirni ko'rmaganman." Yana dedi:
Xudo haqqi, men bir kuni uning qo'lida bir shingil uzumni ko'rdim. U uni yeyayotgan edi. Holbuki u zanjirlarga bog'lab qo'yilgan edi. Va o'sha kunlarda Makkada mevalar ham topilmasdi. Bu Alloh taolo tomonidan Xubaybga berilgan rizq edi. Ular Xubaybni qatl etish uchun haramdan tashqariga olib chiqdilar. U yerda Xubayb ularga menga 2 rakat namoz o'qishga ruxsat beringlar dedi. Ular ruxsat bergach, Hazrat Xubayb 2 rakat namoz o'qidi. Hazrat Xubayb ularga shunday dedi: sizlar bu kishi qo'rqayapti, shuning uchun uzoq vaqt namoz o'qiyapti degan gumonga bormasliklaring uchun qisqaroq namoz o'qidim. Aks holda albatta uzunroq o'qirdim. So'ngra u kishi Alloh taolaga: ey Alloh, bularni alohida halok qilgin deya duo qildi. Duodan so'ng Hazrat Xubayb quyidagi baytlarni o'qidi: valastu ubalihina uqtalu musliman ala ayyi shaqqin kana lillahi masra'i va zalika fi zatil ilahi va in yasha yubarik ala awsal shilvin mumazzai. Ya'ni men musulmonlik holatida o'ldirilyapman. O'ldirilganimda men qaysi tarafga yiqilib tushaman, buni hech inobatga olmayman. Mening bu yiqilishim Alloh taolo uchundir. Agar u xolasa tilka pora qilingan badan bo'laklariga baraka bera oladi. Sahih Buxoriyga sharh yozgan Alloma Hajar Asqaloni Raji g'azotiga tegishli bir hadisni shunday sharhlab yozadi: Hazrat Xubayb shahid bo'lish paytida Allohumma ahsahum adada deb duo qildi. Ya'ni ey Alloh, bu dushmanlarimni sanab olgin toki ulardan o'ch olinsin. Ikkinchi bir rivoyatda vaqtulhum badada va la tabqa minhum ahada degan so'zlar ortiqchadir. Ya'ni ularni saralab qatl etgin va ularning hech birini tirik qoldirmagin. Hazrat Xubayb ibn Adi 2 rakat nafl namoz o'qidi. Shundan so'ng Harisning o'g'li Uqba Hazrat Xubaybni shahid etdi. Buxoriydagi bir rivoyat bo'yicha Hazrat Xubaybni Abu Sara qatl etdi. Shunday bog'lab o'ldiriladigan har bir musulmon uchun Hazrat Xubayb 2 rakat namoz o'qish sunnatini qoyim qildi. Alloh taolo Hazrat Osim ibn Sobitning duosini qabul qildi. Yuqorida zikr etilganidek, u shahid bo'layotganda Alloh taolaga biz haqimizda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga xabar qilib qo'ygin deya duo qilgan edi. Hazrat Osim o'sha jamoaning amiri edi. Hazrat Xubayb ham bu jamoa a'zosi edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o sahobalariga, ya'ni jo'natilgan kishilar bilan qanaqa voqea yuz bergan bo'lsa va ularga qanaqa aziyat yetgan bo'lsa, sahobalarga aytib berdilar. Quraysh kofirlariga ba'zi kishilar Hazrat Osimning qatl etilganligi to'g'risida aytib bergan edi. Ular bir necha kishilarni Hazrat Osimning jasadi tomon jo'natdilar, toki ular uning jasadidan uni tanib olish uchun bir qismini kesib olib kelsin. Osim Badr kuni ularning katta kishilaridan birini qatl etgan edi. Alloh taolo Osimning jasadiga arilar galasini jo'natdi. U soyabondek uning jasadi ustiga yopirilib oldi. Kofirlar jo'natgan kishilar uning jasadiga hech ziyon yetkaza olmadilar va uning jasadidan biron qismini kesa olmadilar. Hazrat Xubayb ham shahid etilayotgan paytda: ey Alloh, sening payg'ambaring sallallohu alayhi va sallamga salom yetkazish uchun menda hech qanday vosita yo'q. Sen o'zing men tomonidan u zot sallallohu alayhi va sallamga salom yetkazib qo'ygin deb duo qildi. Hazrat Xubayb qatl etilish uchun olib borilganda Allohumma ahsahum adada vaqtulhum badada degan duo qildi. Ya'ni ey Alloh, ularni sanab qo'ygin va ularni saralab qatl etgin deb duo qilgan edi.
bir mushrik kishi bu duoni eshitib qo'rqib yerga yotib oldi. Rivoyatlarga ko'ra bir yil ham o'tmagan ediki, yerga yotib olgan kishidan bo'lak Hazrat Xubaybni qatl etishda ishtirok etgan barcha kishilar tirik qolmay halok bo'ldilar. Hazrat Muaviya ibn Abu Sufyan rivoyat qilib shunday deydi: men o'sha payt o'z otim bilan u yerda mavjud edim. Mening otim Hazrat Xubaybning duosini eshitib, meni yerga yotqizmoqchi bo'ldi. Urva deydi: ba'zi boshqa kishilar ham bo'lsa kerak. Demak, turli rivoyatlar mavjud. O'sha paytda mavjud bo'lgan mushriklardan Abu Ihob, Axnas ibn Shurayq, Ubayda ibn Hakim va Umayya ibn Utba bor edi. Hazrat Jibril alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib, bu voqea to'g'risida xabar berdi. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalariga aytib berdilar. Sahobalar deydilar: o'sha kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir davrada o'tirgan edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam va alaykumussalom ya Xubayb dedilar. Ya'ni ey Xubayb, senga Alloh taolaning salomi bo'lsin. Quraysh uni qatl etib qo'yishdi dedilar. Demak, Alloh taolo salom yetkazish sharoitlarini yaratib berdi. Bu Sahih Buxoriyda yozilgan sharhidir. Hazrat Xubayb shahid etilganida mushriklar uning yuzini qibla tomonidan boshqa tomonga qaratib qo'ydilar. Ammo mushriklar bir oz vaqtdan so'ng yana qarasalar, uning yuzi qibla tomonda edi. Odamlar Hazrat Xubaybning yuzini qayta boshqa tomonga burar edilar. Ammo ular muvaffaq bo'la olmadilar. Chunonchi mushriklar uni o'z holicha qo'yib qo'ydilar. Boshqa bir rivoyatga ko'ra, Quraysh Hazrat Xubaybni daraxtning bir shoxiga osib, nayzalarning uchlari bilan sanchib qatl etishdi. Bu olomon ichida Said ibn Amir nomli bir kishi ham bor edi. Bu kishi keyinchalik musulmon bo'lgan. Hazrat Umar xalifaligi davrigacha uning ahvoli shunday ediki, agar Hazrat Xubayb voqeasi yodiga tushsa, hushidan ketib qolar edi. Ya'ni bu kishi zulm qilguvchilardan bo'lgan. Keyinchalik musulmon bo'ldi. Hazrat Xubaybga tegishli yana bir necha voqealar bor. Ularni keyingi xutbada zikr etaman. Hozir men bir e'lonni o'qiyman. Tarixi Ahmadiyat bo'limi o'zining bir veb-saytini ochmoqda. Bu veb-sayt urdu hamda ingliz tillarida bo'lib, unda Ahmadiya jamoati tarixi, sirat hamda tarjimai hol to'g'risida nashr etilgan jamoat kitoblari taqdim etiladi. Masalan, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam, Ahmadiya xalifalari, Ashabi Ahmad, Ahmadiya shahidlari, Qodiyan darvishlari, jamoat targ'ibotchilari va qolgan solih kishilarning sirati to'g'risida kitoblar mavjud. Ilmiy va boshqa maqolalar, tarixiy tasvirlar, hozirgacha nashr etilgan Ahmadiya jamoati tarixining barcha tomlari, ichki uyushmalar, davlatlar hamda shaharlardagi jamoat tarixi, jamoat oqsoqollarining qo'l yozmalari, tabarruk ashyolar tasviri, gazeta va jurnallarning muhim ko'chirmalari, ilmiy ishlar, jamoatning muhim tadbirlari, jamoat binolari, masalan, masjidlar, targ'ibot uylari, markaziy idoralar, ta'lim muassasalari, shifoxona, tibbiyot shoxobchalari hamda mehmonxonalar tasvirlari berilgan. Imkoni boricha ularning tanishtiruvi ham berilgan. YouTube'dagi bir video kanal orqali MTAning ba'zi noyob hujjatli filmlar va hokazolar mavjud. Bu veb-saytda Ahmadiya jamoati tarixining dastlabki voqealaridan tortib shu kungacha bo'lgan voqealarning bir xronikasi ham berilmoqda. Xudo xolasa juma namozidan so'ng men bu veb-saytni ishga tushiraman. Yana bundan tashqari bir qayg'uli xabar bor. Bizning eski targ'ibotchimiz
Hakim Fazlur Rahman sahibning o'g'li Safiyur Rahman Xurshid sahib 16-sentyabr kuni 75 yoshda yurak xuruji tufayli vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Marhum Afrika hamda boshqa joylarda targ'ibotchi bo'lib xizmat qilgan. So'ngra Nusrat Art Pressning menejeri bo'lib ishlagan. Men uning g'aybona janoza namozini o'qitaman. Marhum Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobasi Hazrat Maulvi Qudratullah Sanori sahibning nevarasi edi. Marhumning otasi ham o'z hayotini jamoat uchun bag'ishlagan edi. Otasi Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu ko'rsatmalariga binoan Sind viloyatidagi jamoat yerlari bo'yicha nazoratchi bo'lib ishlagan. Marhum Safiyur Rahman sahib boshlang'ich ta'limini Ravvada olgan. So'ngra onasi ko'rgan tushga binoan 1961-yili Ravvadaga Jamia Ahmadiyada o'qishga kirdi. 1970-yili shohid guvohnomasini oldi. Uning ikkita zavjasi bor. Birinchi zavjasidan bir qiz bor. Ikkinchisidan esa farzandlari yo'q. Marhumning qizi Ravshan Aro Jamil Ahmad sohibning zavjasi bo'lib Londonda yashamoqda. Marhum Jamia Ahmadiyada tahsil olgach, Ravvadagi jamoatning markaziy idoralarida biroz muddat ishlab turdi. Shundan so'ng Jakval shahrida targ'ibotchi bo'lib ishladi. U yerda 1 yilgacha Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobasi Hazrat Hakim Abdullah sahib bilan birga xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. 1972-yili Sierra Leone'ga yuborildi. Marhum o'z tarjima holida yozishicha Afrikaga safar uchun chiqayotganida 3-xalifa rahimahulloh taolo afrikaliklar bilan muhabbatda bo'lib turing deb nasihat qilganlarini zikr etadi. Marhum deydi, men bu nasihatni yodda tutdim. Marhum Alloh taolo o'ziga qanday yordam bergani to'g'risida bir voqeani yozib shunday deydi. Sierra Leone'dagi bir uzoq hududga piyoda hamda qayiq bilan safar qilib, oqshom payti bir qishloqqa yetib bordik. Yoshi katta bir afrikalik Ahmadiy ham men bilan birga edi. U yerga yetib borganimizda qishloq sardori yo'q edi. Chunonchi u yerdagi an'anaga ko'ra biz bosh imom oldiga bordik. Bosh imom gapimizni eshitishdan voz kechib, bizni qishloqdan chiqarib tashladi. Qorong'i kirayotgan edi. Tunashga joy yo'q edi. Qishloqdan biroz uzoqlikda o'rmon bor edi. Bu hududda gohida dengiz to'lqinlari ham kelib qolar edi. Biz xavotirlanib ketayotganimizda bir kishi bir tarafdan bizni chaqirdi. U balandroq joyda o'tirgan edi. U o'zining qulbasida bizga boshpana berdi. Biroz vaqt o'tgach, odamlarning ovozi eshitila boshladi. Ular bizga yaqin kelib, shunday dedilar: "Bosh imom sizlarni chaqirmoqda. Zero u qishloqdan sizlarni haydagandan so'ng boshi qattiq og'riyapti. U sizlarni chaqirib kelishni bizga buyurdi." Imom ehtimol ular sababli boshim og'riyapti dedi. Qisqasi biz qaytib keldik. Biz qishloqliklarni to'pladik. Ularga targ'ibot qildik. 10-15 kishi Ahmadiyni qabul qildi. Bosh imomning boshiga biz Fotiha surasini o'qib dam soldik. U ham Alloh taolaning marhamati bilan sog'ayib ketdi. Shunday qilib Alloh taolo o'zi ularga istiqomat qilish uchun sharoitlar yaratdi. Bundan tashqari baytlar ham ato etdi. Marhum Sierra Leone'da nashriyotga ham asos solgan. 3-xalifa rahimahulloh taolo u yerga yangi texnika jihozlarni yubordilar. U texnikalar u yerda o'rnatildi. Oldin u yerda nashriyotlar muvaffaq bo'lmayotgan edi. Marhum nashriyot ishini nihoyatda muvaffaqiyat bilan yuritdi. 3-xalifa rahimahulloh taolo nashriyot bois uni olqishlar edi. Undan so'ng marhum Nigeriyaga ko'chirildi. U yerda ham jamoat nashriyotini muvaffaqiyat bilan ishga tushirdi. U yerda bir fojia ham yuz bergan. Nashriyot uyidagi texnik jihozlarda bir barmog'i kesilib ketgan edi. Ko'plab muolajadan so'ng ham barmog'i tuzalmayotgan edi.
Uchinchi xalifa rahimahulloh taolo bundan xabar topgach, uni Londonga kelib, muolja qildirishni buyurdilar. Alloh taolaning fazl marhamati bilan barmog'i tuzalib ketdi. Keyinchalik Angliyada ham Raqim nomli nashriyotga asos solinishi kerak edi. 4-xalifa rahimahulloh taolo unga nashriyotni boshlashni buyurdilar. Bu ish uchun tuzilgan qo'mitada Mustafa Sobit sahib, Muborak Soqi sahib va marhum ham mavjud edi. O'sha vaqtdan beri bu yerdagi nashriyot muvaffaqiyat bilan ishlamoqda. Marhum 17 yil Afrikaning Sierra Leone va Nigeriya davlatlarida xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. 1988-yili 4-xalifa rahimahulloh taolo ish safarlari bilan Afrikaga borganlarida unga Kamerunga borib jamoatga asos solishni buyurdilar. Chunonchi Kamerun vizasi qiyinchilik bilan nasib qildi. U kishi bir oygacha Kamerunda istiqomat qildi. Targ'ibot uchun fursatlar paydo bo'ldi. Uning intervyulari radio orqali taqdim etildi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan uning ish safari mobaynida bir oila bayt qilishga imkon topdi. 1988-yili Pokistonga qaytib kelib, Lahor shahrida targ'ibotchi bo'lib ishladi. Marhum jalsaga qatnashgani Londonga ham kelar edi. Shaxsiy kotib ishxonasida ham xizmat qilar edi. 1991-yildan boshlab Nusrat Art Press'ning menejeri sifatida xizmat qilib yurdi. Bir necha muddatdan beri falaj bo'lib qolgan edi. Bu sababdan nafaqaga chiqdi. Alloh taolo marhumga rahim qilib, uni mag'firat etsin. Uning darajalarini yuksaltirsin. Uning bir qizi bor. Alloh taolo unga ham, zavjasiga ham sabr matonat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله